Man, azizlar, to'g'ri tushunasizlar. Mana ko'pchilik hozir yozyaptida, ertaga internetga qo'yganda qayerdandir qirqiydida, qaysidir bitta gapimni qo'yadida, keyin kommentlarni ko'rsangiz, o'zi musulmon, o'zi la ilaha illalloh deb turgan odam yurtni muftiysiga xohlagan gapini gapiradi. U buyog'ini eshitmagan. Shariatni boshidan oxirigacha eshitmasdan hukm chiqarib bo'lmaydi. Man bolalarda maktablarda o'qishi, bolalarda ta'lim olishiga e'tibor qilib gapirsam, mana bu ibodatdan qaytaryapti, bu ibodatdan qaytaryapti. Kechirasizlar. Muftiy qanaqa qilib bolalarni ibodatdan qaytaradi? Man toki meni xalqim qiynalganda Hindistonga borib jigarini almashtirmasinda, o'zimda almashtiradigan mutaxassis chiqmaguncha bolalarni o'qishga chaqiraveraman. Germaniyaga borib davolanmasdan o'zimda davolanadigan mutaxassislar chiqmaguncha hamma joyda aytaman, bolangizni o'qiting deb. IT bo'yicha mutaxassislar Yevropadan kelib iltimos qilib, mana buni programmasini qilib bering deb yalinganini ko'rarkanman, o'zimiznikilar qilmaguncha man gapiraveraman. Bolalarni o'qiting deyishlikda nima yomonlik bor? O'qitish kerak, azizlar. Toki bolalarimiz ilmli bo'lsin. Biz butun dunyoda lol qoldirib turgan o'sha qo'limizdagi telefon bormi, boshqa bormi, sun'iy intellekt bormi yoki bo'lmasa mana YouTube'da ishlash dasturi, boshqani ko'ring, shular hammasi Al-Xorazmiy bobomizning qoidasi, qonuni, algoritm asosida ekan-ku. Biz qachongacha u bilan maqtanib yuramiz? Shuning uchun kimga yoqsa yoqmasa, mana hamma joyda aytaman, o'qiting. Bolangizni dunyoviy ilmga o'qiting deb aytaman, azizlar. Bu mani muftiylik vazifam.